Assalomu alaykum. Mana oq Cobalt sotiladi. Yili 2021-yil, pachka mashina. 2-chi pozitsiya. Hozir bir aylantir ko'rsataman sizlarga. Mana baloni ham Champiro balon. Bir aylanib ko'ramiz. Yangi salondan chiqqan, hali nomerlari ham taqilmagan mashinaga. Mana benzinda turibdi. Zapaskasi ham mana yangi hali tushmagan. 2021 Cobalt. 110 million so'm aytilyapti. 1.5 motor kelishtirib beriladi. 105 ga sotilmagan. Saloni super. Hali salofanlari ham yulinmagan. Hozir endi probegini ham ko'ramiz. Mana 70 km yurgan probegi. Bu kecha keldimi? O'zi yaq bir kun bo'pti chiqqaniga. Motorni ham ko'ramiz endi. Mana 1.5 motor. Oq Cobalt. Telefon raqam 99lik 016 0107. Shu raqamga telefon qilasizlar. Hamma gapni o'sha telefon qilib gaplashib olasizlar. Variant bo'ladimi yo'qmi? Variant. Faqat naqdga. Naqd sotilar ekan. Manzil Denovda.